Uydan shoshilib chiqib ketganingizda uyda yoqib qolgan texnikalarni smart avtomat orqali masofadan boshqarib o'chirishingiz mumkin. Smart avtomat o'zi nima va nima uchun uni o'rnatishim kerak? Bu mahsulotni ishlatish qiyindir? Yo'q, bu mahsulot oddiy avtomatga qaraganda ishlatishga ancha qulay va vazifalari ham ko'proq. Tuya, Alisa, Smart Life va boshqa ilovalar orqali telefoningizga ulab olib, dunyoni istalgan nuqtasidan telefon orqali boshqara olasiz va undan tashqari real vaqtda volt, amper, vatt, kilovat va ushbu mahsulot orqali umumiy sarflangan kilovatni ko'rib tura olasiz. Bundan tashqari cheklanmagan taymerlarga ega 24 soat davomida smart avtomat orqali ulangan texnikalarni bemalol o'chirib yoqa olasiz. Lux World brendi ostida ishlab chiqarilgan 1 polyus 63 amperli 1 yil garantiyali smart avtomat mahsulotimizni 7,5 dollarga xarid qilib, o'zingizga yanada ko'proq qulayliklar yarating. Buyurtma uchun Optum elektro raqamlari doimo aloqada.